Yirtilish. Ismohaq nazar proyektini bunyod etilishi ehtiyojining asosi nima deydi? Siyosiy makkorlik borasida Mirziyoyev Karimovga teng kela olmadi. Karimov hatto buyuk Muhammad Solihga nisbatan ko'z ko'rib quloq eshitmagan provokatsiyalarni uyushtirdi, tuhmatlarni uyushtirdi. 16 fevral voqeasini uyushtirdi. A Mirziyoyev esa juda qudratli Muhammad Solihga nisbatan o'sha uyushtirdi, fosh bo'ldi. Yoki Karimovga qizil kartochka ko'rsatgan sahnalarni uyushtirdi, hech kim bilmay qoldi buni. Orqasida Karimov turgan. 16 fevral voqeasini uyushtirdi ham hamma dahshatga tushdi, bilmadi. Lekin Mirziyoyevning xatosi shunday ediki, u kecha gugut qutisiday Bobomurodga uyni berib sotib olyapti, buni efirda e'lon qilib maqtanyapti-da, ertasi kuni Bobomurod Muhammad Solihga qarshi alaqsilyapti. Bundan ortiq o'z-o'zini fosh qilish bo'lish mumkinmi? Endi siyosiy saviyani sayozligi qaranglar buni endi. Kulgulida bu. Bu Bobomurod Abdullayev o'zini o'zi yerga urish, o'zini o'zi haqiqiy yuzi oldin azaldan kim bo'lganligi, azaldan bu kimga xizmat qilganligi, asosiy buning ish faoliyati nimalardan iborat bo'lganligini mana shu bugungi kunda fakt va fikr degan ko'rsatuvlar orqali chiqib o'zini o'zi fosh qilyapti. O'ziga o'zi fakt yaratyapti. Shuni bilmayapti shekilli. Fakt yaratyaptiki, bu hali faktlar o'rganiladi. U fakt bo'lmagan, faktga aylana olmagan tuhmatlar va yo faktga dalillarga aylana olmagan bir tagida bir asos bo'lmagan uydirmalarni tarqatish orqali bir nimaga erishaman deyapti. Yo'q. Erishsa kechirasiz. Abdurahim Po'lat erishgan bo'lar. Yashang. Ana o'shaning uchun Abdurahim Po'lat birida ko'rda shukr qil deydi, birida ko'rda fikr qil deydi. Qaranglar, Abdurahim Po'latni ko'rib ham bu fikr qilmaydi bu. Endi bari bitta narsada boyagi gapingizga qaytamiz. Nega Usmon Haqnazarovga ehtiyoj tug'ilgandi? Ana shu savolga javob berishimiz kerak. Qarang. Narzul aka. Mana biz aytdikki, demak, Bobomurod Abdullayevdan O'zbekiston hukumati, Karimov hukumati, kuch ishlatar tizimlari Usmon Haqnazar obrazini yaratdi dedi. Yaxshi. Xo'sh, o'sha paytda qanday ehtiyoj bor edi Usmon Haqnazarni yaratishga O'zbekiston hukumati yoki Karim hukumati kuch ishlatar tizimlariga? Mana qarang. Birinchi fitna sessiya dedim-a. Sessiya, shu 7-chi sessiya fitna raqam 1 desak bo'ladi. İkinci fitna 16 fevral voqealari. Mana shu o'sha paytda masalan shu oraliqda Muhammad Solih bilan aloqa qilish, Muhammad Solihning o'sha yerdagi vaziyatini, Muhammad Solihning atrofida nima yuz beryapti? Xorij 16 fevral voqealaridan keyin. Ungacha ham masalan 16 fevral voqealarigacha aloqa qilish, kimlar bilan aloqa qilish borasida qanaqadir bir kontaktlar bo'lgan. 16 fevral voqealaridan keyin esa mutlaqo Muhammad Solihga qilingan, uyushtirilgan bu fitna Muhammad Solih uyushtirdi deb tayyorlangan bu 16 fevral voqealari aksincha Muhammad Solih tomonidan qilinmaganligini isbotlovchi faktlar chiqib ketdi. Zayniddin Zayniddin Asqarov o'zini xudoyligini aytdi. O'sha iymon e'tiqodli yigit ekan, baralla aytib buni tasdiqlab ketdi. Bundan keyin Muhammad Solih bilan endi butunlay hukumat bilan Muhammad Solihni bog'lab turuvchi yoki bo'lmasa hukumatning ichidan turib, shu bo'lmasa hukumat O'zbekistonning ichidan turib kim bilan aloqa qiladigan deyarli qolmadi. Muhammad Solihni nazorat qiluvchi richaklar uzilib qoldi. O'shaning uchun bu richaklarni qanday paydo qilish mumkin? Qanday qilsa Muhammad Solih bilan ko'prik paydo bo'lishi mumkin, kontakt qilish. Ayg'oqchi yo'q edi. Bu ayg'oqchilar ham ish bermay qolgan. Chunki ayg'oqchilar ham fosh bo'ldi. Buning uchun bitta shunday shaxsni, bu bitta Karimovdanlik emas, bu o'sha butun kuch ishlatar tizimini o'ylab topgan bitta shaxs kerak edi va u shunday faktlarni sizdirish kerak ediki, bunga xalqaro jamoatchilik ham, bu orqali Muhammad Solih ham, siz ham, biz ham ishonishimiz kerak edi va hayratlanishimiz kerak edi.
Bu kimliği bilen kızıkışımız gereken. Mayli kim buluşuna kayıt nazar, tahallüs arkalı şunu yakılış gereken. Bunu kimdir arkalı, sızdırış arkalı, o şey köprükte payda kılış, baş maksat. Muhammed Salih'te işançıya kırış gereken. Albatta, Muhammed Salih'in işançıya kırış arkalı, onu etrafında bulunduğun vakilerde. Daimi, haberdar, bu duruş, onun keyfiyatı, onu yetkizmiş gereken. Atmosfere, o şeydeki ne mi bulunduğun varsa, hemmesini yetkizip duruş, onları baş maksaydı. Ana şunun bir şahsını bunlar taptı. Bunlar şunun bir şahsını yarattı. Ve şu arkalı bunlar hareket kıldı ki Osman Haknazar tahallüsü astı. Ve şimdi bir şahs ortada payda buldu. Ne için aynen Baba Murad Abdullah'ı tanlandı? Bunun için. Söyleni bilerdim. İlk evvelen var Harazımlık. Harazımca öz şevesinde Muhammed Salih'in mülakatı kırışı alandı. Bu bir. Rus dilini bilişik ki. İngiliz dilini irgin gapirishi ve yazışı üç. Xorijga chiqqan taqdirda ham unga nima tarjimonga muhtoj bo'lmaydi. Mana shunday kadrlar kerakda maxsus xizmatlar. Albatta bu avvalambor ana shunday tilni bilish orqali tashqaridagi bo'layotgan voqealar haqida informatsiya berish va to'g'ri informatsiya berish ular uchun kerak, muhim narsa. Murod Abdullayev shu 16 fevral voqeasidan keyin Muhammad Solih borasida hukumatga ma'lumot yetkazib beruvchi quloqlar qirilib ketgandan keyin fosh bo'lib quloq sifatida Muhammad Solihning qo'yniga kiritib qo'yilib, ishonchga kiritilib, undan informatsiya olib turib yetkazib turish uchun kerakli obyekt sifatida ko'prik xususda proyekt yaratilgan. Albatta, loyiha qarang, bu yerda bor shart emas. Şu beretken materyaller arkalı alakada buptur ya. Bu bir tane sene içimiz gerek. Bana şu köprük Osma Hakkı Nazarım. Güzel katta rol oyuna gel. Niye? Çünkü alaka müntezem buptur ya. O faktlerde beraber ahlayızmı her kendi adam kızıkıp soruyordu. Yani kini kendi faktler payda buluş hakkında süpetleşip durulgen. Alakalar, avazlar, yazılar, kayfiyatı, ördeğe muhutu, nümayla buletkenliğine yaxshi xabar berib turadi. U o'zi ham xabar berish shart emas. U gaplasha o'radi telefonda. Ha, endi maxsus xizmatlar. Borisham shart emas. Kecha bizni chiqib ketgan ovozimizga o'xshab, biroz o'rinni o'radi. Ha, yashang. Mana bildingizmi? Eng qizig'i siz Ukrainadasiz. Muxolifat lideri Muhammad Solih Istanbulda, Turkiyada. Qanaqa qilib siz yozasiz ovozingizni yozing? U birinchisi emas. Dildora Boyburodova hamkasbim bilan Navoiylik jurnalist bilan bo'lgan suhbatim ham yozib olib efirga berilgan qonunga zid ravishda. Mana Muhammad Solih bilan bugün sohbetim ham efirga berildi. Bu masalaga keyin alohida to'xtalamiz. Hozir demoqchi bo'lganimki, demak, Bobomurod Abdullayevdan Usmon Haqnazar proyektini yaratilishiga, obrazini yaratilishiga Muhammad Solihdan informatsiya olib turish ehtiyoji majbur qilgan. Uni atrofida ro'y berayotgan voqealar atmosferadan xabardor. Muhit kayfiyat, hani kimler bilan aloqa qilyapti? Bari bir xohlaymizmi yo'qmi? Muhammad Solih de kayfiyatida ko'p narsa aks etadi. Uni ovozida, so'zida ko'p narsa aks etadi. Bu narsa ularda muhim. Yuqori ko'tarinki ruh bo'lsa, demak u dadil harakat qilyapti. Agar so'zida bir yanada salmoqliroq bo'lsa, u hali ham demak tetik. U hali ham demak hali kurashda davom etyapti. Bular uchun jiddiy signal. Mana shu masalada Usmon Haqnazarov aloqa qilni ushlab turgan holda muhim ko'prik most rolini o'ylagan. Endi qarang. Men umid qilaman, tomoshabinlar tushundi. Usmon Haqnazar proyekti nima uchun dunyoga keltirilgan ishlatar tizimlar tomonidan. Endi keyingi savol. Bunday deb fikrlashimizga yetarlicha faktlar bor deb o'ylayman. Masalan, o'sha Karimovning qatag'on yillarida Muhammad Solihga sal etagi tegib ketganlar yo'q ketdi, to'g'rimi? Ha. Lekin internetda o'zining ozod ovozi bilan qalam tebratib yurgan Bobomurod Abdullayev omon qoldi. Mana shu masalalarga urg'u berishimiz kerak. Ya u bemalol chet ellarga ham borib kela boshladi. Oslo, Norvegiyaga borib Muhammad Solih bilan uchrashdi. Ha. Bu demak maxsus hammasi tayyorlangan oldindan. Bu nafaqat bu kontaktdagi aloqalardagi informatsiyalar yetarli bo'lmay qolgan shekilli, endi bevosita yuzma-yuz uchrashish uchun nima qilish kerak?
qanday narsani o'ylab topilsa bo'ladiki, bu o'sha Usmon Haqnazarov u yerga chiqarsak bo'ladi. Bunga imkoniyat qilib berilgan. Siz mas'ul vazifasida ishlagansiz. Oddiy odam, ya'ni yoshlarni Karimov muxolifat lideri bilan uchrashishdan nihoyatda ehtiyot qilgan. Niyat siz onga zaharlanib qolmasin. Uni qo'ying, malohat qiling. Uni qo'ying. Men yangi jamiyat studiyasi siyosiy, huquqiy, ma'rifiy ishlar ko'rsatuvlar bo'limini boshlig'i bo'lib turib, menda internet yo'q edi. Menda internet yo'q edi, kompyuter bor. Yozaman, kuniga bir oyda 20-25 tagacha eshitirish qilaman. Lekin menda internet yo'q edi. Menda ham shu. Internet imkoniyat berilmadi, demak men o'zimni pozitsiyamni hamma joyda aytaman, agar yanada ko'proq informatsiya bo'lsa, men yanada ko'proq o'zimni pozitsiyamda aytaman, kerak bo'lsa ertaga muxolifatga aylanib qolishim mumkin. O'shaning uchun ular shundan cho'chigan. Yo'q, masalan, xohlagan odamni o'ynatib chet elga chiqarib, aynan Muhammad Solih bilan uchrashtirishga imkoniyat yaratib qo'ymasdi-ku Karimovni kichiklatib tizimlar. Hech qachon. Bobomurodga nega imkoniyat yaratib berdi? Mana shuni atroflicha tahlil qilishimiz kerak. Bu imkoniyat yaratib berildi desak sal mubolag'a bo'ladi. Bu imkoniyat yaratib berilishi uchun maxsus tayyorlangan bola. Maxsus Usmon Haqnazarov niqobidagi jurnalist bo'lgan. Ayg'oqchiga imkoniyat yaratib berilgan. Qo'shtirnoqchidan jurnalist. Endi ayg'oqchi desak ham bo'ladi, josus desak ham bo'ladi. Bu maxsus qilingan. Imkoniyat unga o'sha boyaga aytganingizda til o'rgatilgan, unga o'sha maxsus moslamalar orqali ishlatish o'rgatilgan. Nimalar deyish, qanday faktlarni bersak, Muhammad Solihning diqqatini jalb qilish mumkin degan. Bular mana shunday ishlangan oldinda. Endi qarang. Masalan, men hali siz aytgandek, menda shu 2007-yilgacha, 2006-2007-yilgacha internet bo'lmagan. Endi men ungacha internetga chiqish imkoniyatidan mahrum bo'lganman. To'g'ri, intervyular berganman, boshqa qilganman xorij radiolariga, lekin tom ma'noda internet bilan shu 2006-yilgacha asosan o'tirib shug'ullana olmaganman. Endi qarang. Shunday bo'lsa-da, jamiyat meni o'zi uchun xavfli deb bilib, Karim hukumat menga, nafaqat menga, mening qizimga ham 11 yillab xorijga chiqish stikeri bermadi. Xorijga chiqish vizasi bermadi. Meni xorijga erkin chiqib kelish huquqidan mahrum qildi. Nima uchun? Meni, demak, Karimovni kuch ishlatar tizimlari o'ziga xavf deb bildi. Meni va bolamni bu borada sudga berganman, hujjatlarim bor. Lekin kimsan Bobomurod Abdullayev? Abdullayevni orqasida kim bor edi? Masalan, qarang. Orqasida Amerikadagi qudratli demokratik davlat turgan Amerika ovozi O'zbekistondan Karimovning amriga ko'ra badarg'a qilindimi? Qilindi. Ozodlik radiosi chiqarib quvg'inga uchradimi? Toshkent byurosi, ha. Chiqarib yuborildi O'zbekistondan. Freedom House'ni kuzatib qo'ydilarmi O'zbekistondan? Kuzatib qo'ydilar. BBC'ni ham. Angliya, Buyuk Britaniyaning ommaviy axborot vositasi bo'lgan BBC'ni. BBC'ni. Jahon xizmati. Jahon xizmatini quvdimi Karim? Quvdi. O'zbekistondan jamiyki xalqaro tashkilotlar haydaldi. Karimovning g'azabiga uchradi. Va eng yomoni Muhammad Solihga kimning etagi tegib ketgan bo'lsa, yo o'lib qutuldi, yo qochib qutuldi, yo qamalib qutuldi. Lekin mana shunday suronlar va olovlar orasida Bobomurod Abdullayev o'sha internetda o'zini ozod ovoz internet gazetasini ochib olib, O'zbekiston haqida tanqidiy materiallar berib va yana Usmon Haqnazar niqobasida maqolalar yozib qanday qilib omon qolgan bo'lishi mumkin? Va qanday qilib unga josuslik apparaturalari orqali uni aniqlamasliklari mumkin? Va qanday qilib unga asloga Muhammad Solih bilan uchrashishga imkoniyat yaratib berilishi mumkin? Bular shubhalimi? Albatta, qarang. Usmon Haqnazar topa olmasliklari mumkinmidi? Yo'q, mumkin emas. O'shaning uchun aytmoqchimanki, uni topishga ehtiyoj yo'q edi. Chunki uni o'zi quloq edi. Uni kimligi bilinar, bilgan edi, bilardi hamma. Albatta, men yana bitta narsa aytib qo'yin, malohat, men bitta narsa aytishim kerak. Men Ukrainaga uchib kelganimdan keyin 2017-yil 20-sentabr kuni qo'lga olindim. Qo'lga olinganimda bolalarimni ko'zicha qurollangan shaxslar, qurollanganliklar o'rtaga olishib, kuchuklar paydo bo'lib, bolalarim qo'rqib qolishdi. Haligacha o'sha qo'rquvdan qutulgan yo'q, o'sha bosim ostida yashayapti. Men
Nega qo'lga olinayapti? Nima bo'lyapti? Tinchlikmi deb so'rasam, Interpolga berilgansiz deydi, xalqaro qidiruvga deydi. Zapros. Men hayotimda birinchi marta eshitishim, jurnalist O'zbekistonda xalqaro qidiruvga berilgan Interpolga. Men bunda shokka tushib qoldim. Men aytdim, kim yaraki? Bizda bitta ana Muhammad Solih berilgan muxolifat lideri Muhammad Solihni Interpolga berilganligini bilaman. Chexiyada Pragada qo'lga olingan. Bu yerda meni Interpol orqali shunday qo'lga olinib desa Şimdi üstümde soğuk su koyuyorken de oldu. Hayran kaldım da. Lekin özümde yok asmasızlık hareket kıldım. Balılar korkmasın. Balılar çıkarı var işin alaka. Ötküzüp çekerdim. Lekin ben içeride hap kalıştım. Işte. Şimdi özünüzü oynayın. Ben şimdi halatdaydım ki ben başka bir nesilden korktum. Beni bir nesil üyüştürmesin mekin. Bir nesil teşebbüle kımasın mekin. Özbekistan'da ya onda bu olmadı hayriyat. Lekin bizge imkanat verildi. Lekin migrasyonla yazışken ballarım bile. Ve ben şu yerde Menden kim bir haftadan kim Bağmurat kolga alındı. Nurullah Muhammed ikeler. Ben içkerde bir ay yattım. Menden bilesin mi? Bir anda adam taşkarıdan ya içkerden özümde ailemden taşkarı ya mesela advokatlarımdan taşkarı. Taşkarıdan bir yakka yalıp muhalifet lideri Muhammed Salih yine telefon arkalı memnun geldiler. Hal soruyordu. Şu adam yine menge etti ki nereden bulayım? Aliye kılın, biz hareket kılamız. Biz işte halkara teşkilatlar bile hemkarlıkta, bütün işte halkara cemaatçilik bile arkalıkta sizi kurtarış hareket kılamız. Şu adam delde verdi miyim? Bitti. İçkerde. Bağlanı adam, başka adam bulmadı miyim? Bu, ben hayran kalı yapmam. Bu Murat bazen bayağı yapını yapıradı. Ligi. Kimlerdir kham alıp geçişe sebep oldu, ayıplar oldu, hıyanat kıldı, hainlik kıldı. Baba Murat, fakt ve fikir Kursatı orkalı Muhammed Salih'e karşı gapirişini başlayan dakika saniyelerden başlayıp özü hıyanatken. Kol ura başladı, özü hainlik, hain ikenliğine destek bulundurken faktlerden beri başladı. Hainlik kıla başladı. Bunu özü ya sıkıldı ya sıkılmadı. Sizden hem içeri oluşurken rekabet kıldı mı? Yok. Hiç bu mesela bana telefon kılış gereydik. Ondan aldım, ben kol alındım. Ben oyladım ki, Bular nega bunday hatto nega bo'ldi o'sha O'zbekiston xalq harakatida chiqishdiki, narzullarni ham shubha qilishdi, xalqlar Usmon Xalqizadir. Yo'q. Lekin o'zlarining maxsus odami bor bu yerda. Endi go'yoki meni bu yerda xalqaro tashkilotlar, muxolifat lideri Muhammad Solih, bu yerda Oliy Radaning deputatlari, xalqaro huquqni himoya qiluvchi tashkilotlar, ommaviy axborot vositalari xalqaro miqyosdagi butun aligalar harakat qilib Men bir yerde O'zbekistonga ushlab tashqariga olib chiqib ketmaslikka qarshi meni ekstraditsiya qilmaslikni borasida himoyani kuchaytirib yuborishgandan keyin ommaviy ravishda O'zbekiston hukumati u yerda bir haftadan keyin ularni qo'lga olgani meni biroz hayratlantirdi. Va men yana bir marta aytaman. Muhammad Solihni men unda olganda so'ramasdan keldim bu yoqqa. Aytishim mumkin edi-ku. Yoki bo'lmasa biroz men u bilan bahsga kirishgandim-ku. Agar unda kin, adovat yoki kibir shu qadar unda gina qudrat bo'lganda edi, men bilan bog'lanmasligi mumkin edi. Menga dalda bermasligi mumkin edi. Menga buniq qilib, alay qiling sal o'zingiz endi 40 kunga aliga tayyor bo'ling. Hech alay qilmang, ruhan tushmang dedi. Mana shuni o'zi menga katta dalda bo'ldi. Buniq qilib, birovga ayib qo'yishdan oldin shunda hech bo'lmasa mendan bir hafta oldin qo'lga olingan Interpol orqali xalqaro qidiruvga berilib O'zbekiston so'rovi orqali so'rov orqali qo'lga olingan Narzullo Oxinjonov kelmishimiz bir telefon qilib so'raychi demadimi? Nega bunday bir savol tug'ilmadi? Unda nega shunday bir fikr paydo bo'lmaganligi meni hayratga solyapti. Chunki Narzullo hech qachon birovni aybdor qilib, chunki Narzullo'ga unday narsa bo'lmagan va hech qachon Narzullo birovni aybi bilan yoki biz birovni aligisi bilan bunday bo'ldi degan narsani aytmasdi. Mendan Bobo Murod va uni Gümüşteleri deyimiz mi? O şey kuratörleri istegen cevap da olalmazdı. Ben şu için miye telefon kımaya oldum. Buna kadar cevap da olalmazdı. Tayin. Buna kadar pozisyonu onlar etken de ben ona kadar rolge, ona kadar bir ilgilerge ne dedi mi? Razı olmazdım ve bunda fikir benden çıkmazdı. Bana şunu düşünüyorum. Bu amirat miye telefon kımaya. Onu bilgen aldın mı? Aksi oldu hiç olmazsa eğer halis bu seydi. Eğer o Usmon Haqnazar bu seydi. Telefon kılar. Tergi yeterdim. Unda yana bir marta aytaman, u Usmon Haqnazar bo'lmagan. U Bobo Murod Abdullayev o'sha maxsus xizmatning oldindan azaldan xodimi bo'lgan.
bunga fikringizni to'ldirib qo'yaman va hali yakunlamagan fikrimni tugatish bilan sizni bugun hozirgi fikringizni to'ldirib qo'yishim mumkin. Masalan, mana siz ham bir yetuk jurnalist sifatida istalgan paytingiz xorijga chiqish ruxsatnomasini ola olmagansiz kishilarda tizimlaridan. Men ham ola olmaganman, hatto meni qizlarim ola olmagan. Lekin kimsan Usmon Haqnazar obrazida yozib yurgan va internetda o'sha ozod ovozlarni ochgan kavichkadagi Usmon Haqnazar, ya'ni Bobomurod Abdullayev Osloga borib muhalifat lideri Muhammad Solih bilan uchrashishga va u yerda otashin nutqlar so'zlab o'zining Karimov hukumatiga nafratini bayon etib Muhammad Solihning ishonchiga sazovor bo'lishga muvaffaq bo'lgan. Nima u yerda quloqlar yo'qmidi? Bobomuroddan boshqa kelib O'zbekiston hukumatiga kuchlarda tizimlarga xabar berilgan. Kechirasiz, xorijga 3ta huquqbon chiqarilsa 4ta quloq chiqarib yuboriladi ular bilan birga. Ular nima yeb, nima ichyapti, qanday nafas olyapti, kim bilan uchrashyapti, nima bo'lyapti, nima qo'yapti? Bu xavfsizlik xizmati deyiladi. Qanday qilib Bobomurod o'sha suratlardan omon qolishi, Muhammad Solihga otashin Karimovni yomonlab nutqlar so'zlab ishonchiga kirib olib turib, keyin yana bemalol qaytib kelib, qamalmasdan ijodini qo'shtirnoq ichida davom ettirish mumkin. Nima uchun Samandar Qo'qonovlar shunchalik pulga qudratga ega bo'lib qamalib ketdi? Mamadali Mahmudovlar nima uchun qamalib ketdi? Azam Farmonovlar nimaga o'tirib chiqdi? Nima deydi? Azam Farmonovlar Dilmurod Saidlar yo'q haqida badiiy hazil bittagina yo'q degan bo'lib ketdi. Qamoqxonada o'tdi kuni ancha. Keyin yana mana Azam akalar, Turg'unovlar. Nima uchun ular 10 yillab umrini kuydirib o'tirib chiqadi-yu Bobomurod ozod qoladi? Mana shuni o'zingiz ham shubha qilmaysizmi? Yo, bu yerda Muhammad Solihga etagini tikkanlarni hammasini qiyratadi. Bobomurod nimaga? Bu uning maxsus proyekt ekanligiga asos emasmi? Nima uchun unga xorijga borish, Osloga borish, Solih bilan uchrashish o'ynab kul? Shunaqangi tahlikali ekan, nima uchun uni 4ta Muhammad Solihni kitobini olib kelgani uchun nima ahvolga soldi Xorazm boshqana tamojna o'tkazib Mahmud Rajabni boshiga it kunlarini soldi-ku 2ta kitobini olib kelgani uchun. Vaholanki o'sha kitoblar internetda haqiqatdan bor. Bitta narsa aytib qo'yay, malohat esimizdan chiqmasin. Qarang, siz Ukrainada turib Muhammad Solih bilan muxolifat lideri bilan gaplashgan gapingiz yozib olinyapti. Hali kelganingizga 1.5-2 yil bo'lyapti endi. Va Dildora bilan ham bog'langanligingiz O'zbekiston bilan u ham yozib olinib yoyilinyapti. Eng qizig'i nega 14 yildan buyon 15 yildan buyon Muhammad Solih bilan aloqa qilib turgan Usmon Haqnazar ovozi yozib olib yoyilmaydi? Nega? Mana sizga fakt fikr qiling. Nega biron joyda yozishgani, yozishmalari yoki haligi SMS-lari yoki bo'lmasa ovoz yoyilmaydi? Vaholanki 14 yil adyolni qalin adyol orqasidan yozilib muloqot bo'lib turgan-ku. WhatsApp orqali, Imo orqali, Messenger orqali, butun ijtimoiy tarmoqlar orqali, telefon orqali aloqalar nega yoyilmaydi? Nega malohatni yozib olishga qudrati yetgan kuchlar tizimlarini Usmon Haqnazar deb yozib olishga kuchi yetmaydi? Nima uchun? Qizig'i siz Muhammad Solih bilan men haqimda gapirasizmi? Men haqimda gapirilgan gaplar yozib olinadi. Yozib olinadi. Chunki bu bitta signal. Signal. Narzullo Xo'jayev nomi bilan shug'ullanyapti bilib qo'ylaring. Degan signal. Bu bilasizmi nima? Kuch ishlatar tizimlarini bizga, qochoqdagilarga, malohatga, o'sha narzullarga, Muhammad Solihga bergan signali bilib qo'y. Qudratini namoyon qilyapti bu bilan mana bular. Sening har bir qarichingni kuzatuvda. Sen bilan bizni qo'limizdasan. Xohlasang noqonuniy yozib olamiz, xohlasak seni ovozingni noqonuniy efirga beramiz, xohlasak seni bir kunda tutib tashlaymiz, talqon qilamiz. Sen bitta qadaming emas. Hatta harakating emas. Sen nima bilan nafas olyapsan? Nima bilan, nima haqida fikrlayapsan? Kim bilan? Ularni o'zim fosh etib yotibdi. Bundan boshqaga yaraydimi bu? Ha, shunday nima bilan nafas olyapsan? Nima yeb, nima ichyapsan? Nima qanaqa gaplar gapirib, kim bilan qanaqa muloqot? Hammasi nazoratimizda. Buni oshkor qilib beryapti dunyoga.
Ko'rsatuvlarimizning keyingi sonida Usmon Haqnazarga hamtovoqlik qilgan Mirziyoyevning o'zga malaylari haqida hikoya qilamiz. Bizdan uzoqlashmang.